Assalomu alaykum hammaga. Mana Instagramda akam ko'rib kelgan ekanlar. Buni chexol qo'yib berdik. Podushkalar bilan. Xuddi shu Cobaltga qo'yilyapti, faqat ozgincha boshqacha material. Bu ham o'zimizni chexolimizdan mana. Oldilari tushishlari, orqalarini qo'yishyapti. Okanni qo'yib berishadi, kechali kelishtirib. Kelaverasizlar, Moshina bozor 3-2-25 do'kon. Bular orqalari tushishlari. Mana. Bu Evo korporatlarimiz mana tushishlar qanaqa tushadi. Qolib keturadi xolos. Mana tepa taraflarigacha yopiladi.